Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan men Counterda bitta pistik bilan Contradagi eng ko'p pulni olib ko'ramiz. Qani, go, ketdik. Qani, ketyapmiz. Bizni birinchi qo'limizga tushgan odam kim bo'ladi? Kommentariyaga yozib ketinglar. Qani, o'yin boshlandi, ketyapmiz. Mana birinchi inson. Yutamanmi, yutqazaman? Shu pulni ola olamanmi yo yo'q? Necha marta o'lib olaman? Kommentariyaga yozib ketinglar. Albatta, подписка ham bosib qoldiringlar. Like va подписка esdan chiqmasin. Братан lar, mening yaqinda yangi akkaunt ochdim. Mening avvalgi akkauntim blok bo'lgan edi. Shuning uchun bunga obuna bo'linglar. Iltimos sizlardan. Давай, братан lar, sizlar bosasizlar. Давай, like va подписка. Mana ikkinchi o'yin. Pulni ham qurib turibsizlar. Jichchagina yana biroz qoldi. Mana birinchi inson hal, короче, ikkinchi raund. Qani, ketyapmiz a? Ketyapmiz, mana yana inson. Otik, давай, bosamiz a. Qani, mana ota yana bitta odam. Ikkita ekan a, блин. Mana bittasi hal. Ikkinchisini ham o'taman. Hozir ko'rdi meni. Bam, tamom. O'ldi, короче. O'ldi, короче. Qani, tepaga chiqaymi yo'q? Mana otni ko'raychi, kim bor? Inson bormi, yo'qmi? Qani, ko'raychi. Nazarimda bordek tuyuldi. Borib ko'ramiz a. Qani, bor, bor dedimmi, bor de. Yutdik. Давай, endi yana qolganlarini ham hal qilamiz. Uchinchi martasi endi necha marta o'laman, kommentariyaga yozib ketinglar. Shotni o'yinni o'zida. Iltimos, братан lar, like va подписка esdan chiqmasin albatta. Qani, ketyapmiz. Qani, tepaga chiqdik. Mana birinchi inson. Dam, tamom. Mana ikkinchisi. Otmasimdan o'lib qoldi. Mana uni. Snaypering ham seni qutqara olmaydi. Qani, ketyapmiz. Yana bitta inson qoldi. Qani. Xayr. Bam. Bam bam bam. Ha, yes. Buni ham o'ldirib oldik. Qani, sakraymiz shotdan. Pastga tushib boryapmiz. Ketdimmi? Ketyapmiz. Qani, tepaga chiqyapmiz. Qani, yana odam bor ekan. Uni otamiz. Mana. Bam, tamom. Mana unisi qoldi. Mana shunisi qoldi. Otib oldik. Keyin tepaga chiqamiz. Mana, mana otdim. Давай, bosaman. Qani, yana